aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşov'nin Dünya Uzbekleri Teli Loyihasının Amerika Qo'shma Shtatlaridagi maxsus soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida yarim tun bo'ldi. 11 dan 20 daqiqa o'tdi. Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahrida. O'zbekistonda esa chorshanba kuni boshlandi. 24 oktyabr 2019 yil. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 8 dan 15 20 daqiqa o'tdi. Demak, aziz do'stlar, biz Amerika Qo'shma Shtatlaridan olib borayotgan dasturimizni davom ettiramiz. Biz bugun Nyu-Jersi shtatida 3 kun yashadik. Uning mehmonxonasida Nyu-Jersi shtatining Jersey City shahri mehmonxonasida 3 kun yashab, bugun nihoyat biz Filadelfiya shahriga keldik. Bu Filadelfiya shahri Pensilvaniya shtatining eng markaziy poytaxt shahri hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining oldingi poytaxti deyishdi. Biz buni qay darajada to'g'riligini bilmadik. Arqalay, Filadelfiya shahri bu juda qadimiy tarixiy shahar. Filadelfiya shahrida juda ko'p o'zbeklar istiqomat qilishini bildik. Bu yerda o'zbeklar shu qadar ko'pki, ruslar ham, hatto ba'zi bir mahallalar to'la to'kis ruscha gapiruvchi Sovet ittifoqining sobiq SSSR davlatlaridan kelgan vatandoshlardan tashkil topgan. Ruslar, ukrainlar, Ozarbayjon, Qozog'iston va boshqa qardosh respublikalardan kelgan asosan kishilar yashaydigan butun bir mahallalar borligini biz bildik va u yerda bo'lib ko'p kishilar bilan suhbatlashdik. Aytishim kerakki, Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahrida o'zbeklar juda ko'p istiqomat qilishar ekan. Biz ularning ko'plari bilan suhbatlashdik. Bu yerda o'zbeklar asosan trak haydash bilan, savdo-sotiq bilan va boshqa ishlar bilan shug'ullanishar ekan. Ularning bu yerdagi o'zbeklarning oyliklari umuman Filadelfiya shahridagi eng kam ish haqi bir soatda 10 dollardan kam emas, yuqoriroq bo'ladi. Bir soatda, demak, siz Filadelfiyada turli xil ishni topishingiz mumkin 10 dollardan yuqori baholanadi. Ilgarilari 7-8 dollarlik ishlar bugun Amerika Qo'shma Shtatlarida yo'q. Ularning narxi 10 va undan yuqori darajaga ko'tarilgan. Demak, men juda ko'p o'zbeklar bilan suhbatlashdim. Ularning aksariyati trak haydar ekan. Trak haydovchilariga yaxshi pul to'lanadi. Masalan, siz 10 kunlik safar bilan trak haydab uydan chiqib ketsangiz, 10 kunda siz kamida 10 ming, 12 ming, 8 ming dollar pul bilan qaytishingiz mumkin. Demak, kuniga o'rta hisobda 1000 dollar ishlashi mumkin. Trak haydovchilarining imkoniyatlari juda keng, lekin ish ham juda og'ir. Buni ham hamma eplolmaydi. Lekin ayni paytda trak haydovchilar orasida ayollar borligini ham e'tirof etmoq kerak. Ba'zi bir erkaklar haydashga qo'rqadigan kattakon ulkan traklarni yoshgina ayollar, qizlar qushday yildirib, uchirib yurganlarini keng va ravon hayvi ko'chalarida ko'rish mumkin. Demak, Nyu-Jersi shtatida biz 3 kun yashadik. U yerning go'zal tabiatida tomosha qildik. Eslatib o'taman, O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning qudasi Abdurauf Maqsudiy Nyu-Jersi shtatida yashagan va shu yerda vafot etgan edi. Shu ma'noda biz Nyu-Jersini xotiramizda saqlab qolgan edik. Bugun taqdir taqozosi bilan biz
New Jersey şehirde bulduk 3 gün ve bugün Philadelphia şehrine geldik ve bana bu juda yorug' muhteşem mehmonxonaga kelib joylashdik. Demek bugün Amerika Qo'shma Shtatlarinin Pennsylvania shtatidagi Philadelphia shahridamiz. Bu yerda bugün havo juda tiniq, yomg'ir yoqqan yo'q. Kecha yomg'ir yog'di New Jersey shahrida. Biz bugün bu yerdagi juda ko'p restoranlarni borib ko'rdik. Eslatib o'taman, Pennsylvania shtatining Philadelphia shahrida juda ko'p restoranlar bor ekan. Asia Mix, Tanduri, 10 ga yaqin restoranlar borligini ko'rdik. Samarqand, Suzani 1, Suzani 2, O'zbekiston, Registon, Imperator, Shish kabob, Ali Bobo nomi bilan ataluvchi juda ko'p restoranlar bor ekan. Biz ayni paytda bir magazinga borib qo'y go'shi va ba'zi bir narsalar xarid qildik. Bu magazinning nomi, demak, Vatan nomli magazinda o'zbek yigitlari ishlashar ekan. Bu yerda Tanduri nomli bir magazin bor ekan, ham restoran bor. Tanduri nomli magazinda biz borib bir xalta 6 kiloyu unda 8 gram bo'lgan guruchni lazer guruchini o'zbeklar osh qilishni yaxshi ko'radigan. U yerda $47 ekan, lekin Vatan magazinida xuddi o'sha 6.8 kilolik guruch, demak $36. Mana $11 farqi bor ekan. Mana shunday turli xil magazinlarda narx navolar turlicha bo'ladi. Biz Vatan magazinida o'zbekcha nonlarni nimada ko'rdik? Tanduri magazinida Samarqandcha yopilgan nonlarni ko'rdik. Demak, bu nonlar Samarqanddan keltirilar ekan, har bir donasi $5 deyishdi. Bu biz uchun juda qiziq. Umuman bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida O'zbekistondan keltirilgan juda ko'p oziq-ovqat mahsulotlari sotiladi. Masalan, bizda Kanadada o'zbekcha guruchlar yo'q. Mana bu devzira guruchlarini topish qiyin, lekin Amerikada bemalol devzira guruchlar, osh qilish uchun zig'ir yog'lar, biz bugun zig'ir yog' sotib oldik. 1 kilo qizdirilgan zig'ir yog' 1 litr $11 ekan. Amerika Qo'shma Shtatlari narxi bilan. Demak, biz 3-4 litr yog' oldik. Osh qilish uchun zig'ir yog'. Odatda Toshkentga borganda ayollarimiz zig'ir yog', devzira guruchlarini olib kelishardi, qiynalib bo'lsa ham. Lekin Amerika Qo'shma Shtatlarida zig'ir yog'lar, devzira guruchlar bemalol sotilar ekan. Kanadada esa devzira guruch ham, zig'ir yog' ham umuman topilmaydi. Balkim keyinchalik o'zbeklar Kanadaga ham devzira guruchlarini, lazer guruchlarini va zig'ir yog'larini ham, qizdirilgan zig'ir yog'larini ham sotishni yo'lga qo'yishar, lekin hozircha biz oilam, qizlarim, nabiram bilan, opam va uni o'g'li Kamoliddin bilan biz mana shu narsalarni Amerika Qo'shma Shtatlarining Philadelphia shahridan xarid qildik. Ularning narx navolarini aytayapman, chunki mening dasturlarimni ko'rayotgan juda ko'p vatandoshlar bu yerdagi narx navolar bilan qiziqishgan. Demak, Tandurida bir xil narxlar, Vatan magazinida bu yerda o'zbek yigitlari, toshkentlik va samarqandlik yigitlar ishlar ekan. Qo'li ko'ksida assalomu alaykumni tinmay kirgan odamga assalomu alaykum deydi. Qo'li ko'ksida yoshgina bir yigit, juda muomilasi yaxshi, yuzidan tabassum balqib turibdi. Bu yerda O'zbekistondan keltirilgan barcha nimalar muhayyo. Yangyog' deysizmi, mayiz deysizmi, ko'k mayiz deysizmi? Va yana men hozir umuman nima sotilsa hammasi bor va o'ziga xos narx bilan bu yerlarda sotiladi. Ayni paytda demak, 1 kilo qo'y go'shtini bu yerda 1 pound
8 dollar. Demak, 1 kilosi 16 AQSh dollariga teng. 1 kilo qo'y go'shti. Biz bugun 4-5 kilo qo'y go'shti oldik. O'sha borgan joyimizdagilarga ham sovg'a, ham o'sha yerda qavurib oila a'zolarimizni mehmon qilish uchun va o'sha xonadon egalariga sovg'a tariqasida 4-5 kilo go'sht oldik. Demak, shunda men narxlariga e'tibor qildim. 1 pound, ya'ni yarim kilo svejiy bugun so'yilgan qo'y go'shti juda shirin, juda ajoyib 8 dollar. Demak, 1 kilo qo'y go'shti 16 dollar bo'ladi. Bu endi normal baho bo'lish kerak. Har qalay bilmaganlarga aytib qo'ymoqchiman. Demak, bu yerda Pensilvaniya shtatining eng taniqli shaharlaridan biri Filadelfiya shahridamiz hozir. Biz Filadelfiya shahridagi magazin, Vatan magazini va Tanduri magazinlarida ko'rgan kechirganlarimizni va bu yerdagi 10 ga yaqin restoranlarni sizga tanishtiramiz, aytamiz. New Jersey shahrini, demak, poytaxti Princeton shahri ekan, bu olimlar yashaydigan shahar deyishdi. Bu yerda Harrisburg degan shahar uning poytaxti hisoblanar ekan. Demak, biz uchun bu yangilik bo'ldi. Biz New Jersey shtatini bilardik, lekin Jersey City shahri uning eng ajoyib shaharlardan biri, lekin poytaxti Princeton shahri ekan. Va ayni paytda poytaxti Harrisburg shahri ekan. Princeton shahri esa bu yerdagi eng poytaxt Princeton yoki Harrisburg, bilmadim, har qalay men yozib qo'yayman bularni. Demak, Samarqand non 5 dollar, zig'ir yog 1 litri chuchitilgani 11 dollar, lazer guruchining 1 kilosi bilmadim, bir xaltasi 36 dollar ekan. Bu 6.8 kilogram, ya'ni 7 kilo atrofida. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida benzin narxlari Kanadaga qaraganda biroz arzonroq edi. Bugun esa Kanadada 1 litr benzin 1 dollar 15-16 sent atrofida bo'lsa, lekin Amerika Qo'shma Shtatlarida bu yerda litrlab sotilmaydi, bu yerda gallon, ya'ni 1 gallon bu yerda 3.8 litr, salkam 4 litrlik benzin 1 gallon hisoblanadi. Uning narxi 2 dollar 65 sent. Demak, Kanadaniki qaraganda ancha arzon. Biz mashinamizga bir marta men to'ldirib benzin olganimizda 50-60 dollar atrofida Amerika dollarida pul bilan mashinangiz benzinga to'ladi va siz bemalol 500-700 kilometr yurishingiz mumkin. Aziz do'stlar, demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida men sizlarga bugun aytmoqchi bo'lgan yangiliklar haqida gapiryapman. Endi bu yerdagi o'zbeklarning bir-biri bilan o'zaro munosabatlari, endi har kim har xil oila a'zolari bilan munosabatda qilishadi, lekin biz bo'lgan o'zbeklarning farzandlari Amerika Qo'shma Shtatlaridagi eng nufuzli maktablarda o'qishar ekan. Olisda bo'lsa, ertalab soat 5 da turib 6 da mashina olib ketar ekan. Juda ko'p o'zbeklar nima yollashgan, shofyor yollashgan, bolalarini ertalab platniy pullik maktablarga olib borishar ekan. Bu yerda pullik maktablarning haftasiga o'rtacha 200 dollar atrofida narxi. Kanadada esa meni nabiram pullik maktabga qatnaydi. Ular kuyovim va qizim 1800 Kanada dollari to'lashadi har oyi uchun. Demak, Kanadada, Amerikada oddiy maktablar va shaxsiy, ya'ni private school deydi, maktablar bor. U yerda har bir bolaga bittadan o'qituvchi yoki ikkita bolaga yoki to'rtta, undan ko'p emas, bitta o'qituvchi, har biriga juda alohida sharoitlar yaratilgan. Har kuni Amerikaning, Kanadaning turli joylariga darsdan bo'sh paytlarda avtobuslar, maxsus qo'riqlanadigan avtobuslar
olib boradi, muzeylar, teatrlar juda aktiv hayot tarzi, soat 5 gacha, ertalabdan 5 gacha bolalar maktabda shug'ullanadi, ularning har biriga Kanadaning eng ko'ziga ko'ringan o'sha soha bo'yichadagi o'qituvchilar juda qimmat oylik olib, juda katta oylik olgan o'qituvchilar jalb etilgan. Bu private maktablarda bolalar uchun zallarda har xil meva sharbatlar, soklar, meva chevalar qo'yib qo'yiladi. To 5 ga qadar istagan paytda o'quvchilar darsdan shunday chiqib, xuddi shvedskiy stolga o'xshab hamma narsa, meva chevalar, soklar bepul qo'yib qo'yiladi. Istagan paytda chiqib darsdan ichib yoki mevalarni yeb yana darsga kirib ketishlari mumkin. Dam olishlari uchun ham kompyuter xonalari va o'qituvchilar har bir sinfda eng ko'pi bilan 4tadan bolaga bittadan o'qituvchi. Ular hamisha professorlar, eng mashhur o'sha sohasini yetuk kishilari dars berishadi. Bu yerga kelib biz ko'rgan xonadonlarda ham farzandlari mana shunaqangi platni maktablarga borishar ekan. Amerikada ham mana bu Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahridagi voqealarni aytayapman. Demak, o'zbeklar bugun Amerikada ham o'zlariga yarasha oylik olib, juda yaxshi hayot kechirayotganlariga guvoh bo'ldik. Bu yerda bo'sh o'zbekni, ishlamaydigan o'zbekni ko'rmaysiz, chunki zotan ishlamasang, hech qachon sen pul topmasang, yaxshi hayot tarziga ega bo'lmaysan. Bu yerda xuddi Kanadada kabi har 2 haftada oyliklar sizni bankdagi hisobingizga kelib tushadi. Masalan, bizda Kanadada har bir ishlovchining 2 haftada ma'lum bir kunda bank hisobida o'sha pul ishxonasidan kelib tushadi. Tamom. 2 haftada hech qachon kechikmaydi. Bir umr mana shunaqa. Har oyda 2 marta, har 2 haftada 1 marta siz oylik olasiz. Ba'zi oyliklar haftasida 1 marta. Bir oyda 4 hafta bo'lsa, har hafta juma yo shanba kuni sizning hisob raqamingizga pul kelib tushadi. Bu yerda Amerika va Kanada davlatlarida, demak, ishlagan odamlar o'z vaqtida oyliklarini olishadi. Ishlamasangiz hech narsaga erishmaysiz. Agar ishlasangiz, demak, siz bemalol o'sha kvartira pullari bizda juda qimmat. Uy uchun uy ijaraga olingan bo'lsa ham yoki uyni davlat tomonidan siz haligi sotib olgan bo'lsangiz, demak, davlat sizga kredit bergan bo'lsa, siz har oyda bu uchun kamida 3000, 4000, 5000 dollarga qadar pul to'lash kerak bo'ladi. Uyda kvartiralar narxi Amerikada juda qimmat. U shaxsiy kvartirangizmi yoki mortgage olib davlatdan sizga pul berganmi, baribir siz 2.5-3000 dan ziyod har oyiga. Bu Kanadada. Bizda dunyodagi eng qimmat uylar Kanadada. Amerikada esa uylar har qalay unchalik emas, arzonroq ekan, ancha arzon ekan bu yerda. Ana shundan kelib chiqib, demak, Amerikada uylar juda arzon. Filadelfiya shahrida ham, Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahrida ham uylar har qalay arzon, lekin Kanadada uylar juda qimmat. 3.5 ming, 4 ming dollar Kanadada har bir uy uchun har oyda siz kamida mana shuncha pulni to'lamasangiz, 2 oydan keyin sizni ko'chaga haydab chiqarishadi va davlat bu uylarni banklar tortib oladi sizdan. Не платежа способны deydi. Demak, uy haqini to'lash bu birinchi o'rinda o'sha banklarning sizga qo'ygan talabi. Uy oldingizmi, uyni narxini har oyda albatta to'lash kerak. Bunga svet, gaz, suv narxlari kirmaydi. Ular ham ancha muncha alamjon bo'ladi. Shuning uchun ham Amerika, Kanadada har bir vatandosh o'zbek bo'ladimi, boshqa millat qat'iy nazar ishlaydi, ishlamasa uy ololmaydi, mashin ololmaydi, yaxshi hayot kechira olmaydi. Ana shunday bir holatni men Kanadadan kelib Amerika shahrida ham ko'rdim. Yana juda ko'p odamlar amerikaliklarning orzu umidlari haqida mendan so'rashdi. Men amerikaliklarning orzu umidlarini bilmayman. Men Amerikada yashayotgan o'zbeklarning orzu umidlari bilan qiziqdim. Ular O'zbekiston gullab yashnashini,
mamlakatda Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlar tezroq samara berishini va odamlarimiz tezroq Amerika Qo'shma Shtatlaridagi kabi farovon hayot va turmush tarziga ega bo'lishlarini orzu qilishadi. Biz kim bilan gaplashmaylik, kim bilan suhbatlashmaylik, ularning qalbida bugungi O'zbekistondan faxrlanish, bugungi O'zbekiston siyosatidan g'ururlanish hissini tuydik. Yana ayni paytda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'zbeklar, demak, men so'radim, qancha vaqtga sizlar O'zbekistonga borib turasizlar deb. Ular o'rtacha 2 yilda tez-tez borib turar ekan, har 2 yilda. Har 6 oy, 1 yilda ham borib turuvchilar ehtimol bodir, lekin umuman bu yerda ishlaydiganlar 2 yilda bir marta o'zlari va oilalari bilan Toshkentga, O'zbekistonga borib kelishar ekan. Qolgan paytda ishlashadi, topgan pullarini Toshkentga yuborishadi, O'zbekistonga yuborishadi yoki shu yerda uy olib, joy olib, bolalarining private shkollarda, ya'ni oddiy maktablarda emas, pul to'laydigan pullik maktablarda o'qishini istashadi. Chunki bunda o'qigan bolalar albatta o'qishga kiradigan darajada bilimga ega bo'lishadi. Ayni paytda bu yerdagi oilalarning farzandlariga ota-onalarning munosabati xuddi kattalarga munosabatday munosabat qilinadi. Chunki yosh bolalar ham bu yerda kattalardek alohida e'tiborga ega, ularni urib so'kib bo'lmaydi. Agar bolalaringizni urganingizni, so'kkaningizni qo'ni qo'shnilar aytsa, politsiya kelib sizni hibsga oladi. Bizda Kanadada shunaqa. Bu hol ayni hol Amerikada ham xuddi shunday ekanligiga biz guvoh bo'ldik. Bu yerda odamlarning kayfiyati, sobiq ittifoqdan kelgan rus tilli, ular rus, ukrain, belarus, Qozog'iston, Armaniston, Moldova, Pribaltika respublikalaridan bo'ladimi? Qat'iy nazar, butun bir mahallalar, men boya aytganimdek, rus tilida gaplashadigan mahallalar. Bu yerda uylarning orqasidagi, men bugun teledasturda sizga ko'rsatgan bog'lar, bular hammasi go'zal tabiatning qo'ynida, eshiklarni ham quflashmaydi. Orqa chorbog'lar ham ochiq, lekin hech kim bir-birovning uyiga kirib, ochiq sochiq yotgan narsalariga ko'z ayaytirmaydi. Shu qadar madaniyat kuchli, odamlarning bir-biriga ishonchi shu qadar qudratli va ishonchli, mustahkam, bir-biriga mehrli. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. O'zbekistondagidek unaqa bordi keldilar Amerika Qo'shma Shtatlarida unchalik emas. Bor, lekin juda tor doirada odamlar oyda bir ehtimol ko'rishib turar. Lekin umuman O'zbekistondagidek bor tavog'im, kel tavog'im degan gaplar bu yerda yo'q. Bu yerda to'ylar juda osoyishta, unaqa dabdaba bilan o'tmaydi, sekin asta hamma qatori to'ylar qilishadi. Sekin asta hamma qatori uylar qilishadi. Sekin asta hamma qatori yashash, turmush tarzi bu yerlarda hukmron. Bu yerda o'zbeklar bir-biriga ishonib yurak ochishmaydi. Chunki juda ko'p o'zbeklar, juda ko'p o'zbeklarni aldab ketgan holatlar odamning xotirasida noxush bir taassurot bo'lib saqlanib qolgan. Har qalay Amerika Qo'shma Shtatlariga kelgan o'zbeklar olg'a intilib, mehnat bilan tez orada o'z oilaviy sharoitlarini yaxshilab olishyapti. Bunga shak shubha yo'q. Qaysi o'zbekni ko'rmang, shaxsiy mashinasi, xotiniga alohida mashina, o'ziga alohida mashina va ikkita uchta bolalari maktablarda, pullik bo'lmasa ham oddiy maktablarda tinch omon o'qiyotgan. Ular shammi bozor kunlari bola chaqalar bilan bemalol Amerika Qo'shma Shtatlarining eng so'lim go'shalarida bemalol dam olishlari mumkin. Chunki ular ishlashadi va ularning har 2 haftada hisob raqamiga oyliklari kelib tushadi. Shunga yarasha hayot zavqini totasiz. Shunga yarasha hayotingiz kundan kunga farovonlashib boradi. Men bugun Amerika Qo'shma Shtatlarini sayr qilib, ko'nglimda ajib bir orzular tug'ildi.
O'zbekiston ham yaqin orada xuddi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'zbeklar kabi O'zbekistondagi o'zbeklar ham har ikki haftaga bir oylik oyliklarni yo'qotish kerak. Har ikki haftaga oylik oladigan, oylik olganda ham normal bitta ro'zg'orga yetadigan oylik oladigan nurafshon kunlar kelishini men orzu qilaman. Buning uchun O'zbekiston hukumati Shavkat Mirziyoyev rahbarligida kechayu kunduz tinim bilmay ishlayapti. Endigi hamma gap ana shu rejalarni, orzu umidlarni tezroq amalga oshirishga bog'liq. Aziz do'stlar, men demak 15-20 daqiqalik dasturimda sizga Amerika Qo'shma Shtatlarida bugunga qadar ko'rgan kechirganlarimni hikoya qilib berdim. Eslatib o'tamiz, biz Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahriga keldik. Bugun biz mana shu Filadelfiyaning muhtasham mehmonxonasining birinchi qara qavatida foyesida turib, men bemalol o'zbek tilida gapiryapman. Atrofimdan kirib chiqayotgan odamlar, mana bu yerda reception boshqalar, hech kim meni o'zbekcha ovozimni bemalol gapirayotgan bo'lsam ham, nimaga bu yerda o'zbekcha gapiryapti? Nimaga bu yerda передача o'baryapti deb hech kim bizga xalaqit qilgan yo'q. Kirgan chiqqanlar ham bir tabassum bilan sekin ovozini va qadamini sekinlashtirib oldimizdan ehtirom bilan o'tib ketishyapti. Mana sizga Amerikada odamlarning bir-biriga bo'lgan munosabati. Holbuki ular meni tanimaydi, ular meni bilmaydi. Men Amerika shahrida, Amerika shtatlarida mashhur teleyulduz emasman, Hollywood aktyorlaridek. Ular meni umrida ko'rmagan, lekin mening ro'parada o'tirib, sizning ro'parangizda o'tirib, sof o'zbek tilida dastur olib borayotganimni ular hurmat qilib, jimgina kirib, jimgina chiqib ketishyapti. Holbuki ular aytishi mumkin, bu qaysi tilda gapiryapti? Bu nima uchun ovozini bafurja qo'yib, mehmonxonaning birinchi qavatida ajnabiy bir tilda nutq so'zlayapti? U nima deyapti? U kimlarga qarshi gapiryapti degan bizdagi mamlakatimizdagi militsiyalarda, tergovchilarda bo'lgan kabi vaqiymali gap so'zlar Amerikada yo'q. Men ovozimni baralla qo'yib, emin erkin o'zbek tilida mana shu mehmonxonaning kiraverish foyesida turib dasturlar olib boryapman. Mana meni ortimda eshiklar ochilib yopilyapti. Lekin hech kim menga zamechaniya qilish haqida o'ylagani yo'q. Hamma meni insoniy huquqlarimni hurmat qilib kirib chiqyapti. Sekin asta menga xalaqit qilmayapti. Men O'zbekiston haqida, o'zbek tilida, o'zbeklar haqida o'z dil so'zlarimni aytayapman. Aziz do'stlar, 21 oktyabr kuni O'zbekistonda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganining 30 yilligi keng nishonlandi. Va shu bo'yicha O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining alohida bir qarori ham e'lon qilindi. Endi har qalay o'zbek tiliga tezroq o'sha maqom darajasiga chiqish imkoni berilayotganidan biz juda minnatdormiz. Prezident Shavkat Mirziyoyevning o'z nutqida aytilgan juda ko'p ishlar amalga oshsa, ijobat bo'lsa, bu borada ham juda katta o'zgarishlar yo'lga qo'yilishi tabiiy. Mana hozir ko'rib turibsiz, men o'zbek tilida o'z xotiralarimni sizga aytib beryapman. Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'rgan kechirganlarimni sizga yetkazayapman. O'zbek tili qanchalar go'zal, o'zbek tili qanchalar maftunkor til ekanligini mana siz meni ko'rib turib ro'paramda o'zingiz ham ishonch hosil qilyapsiz. Demak, biz Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahrida ko'rgan kechirganlarimizni New Jersey shtatining Jersey City shahrida 3 kun o'tgan kunlarimiz sarhisobini qildik. Biz bugun mana bu Filadelfiya shahridagi o'zbeklarning hayot tarzi haqida, ular boradigan magazinlar, ular boradigan restoranlar haqida sizga hikoya qildik. Ularning ko'ngil tuyg'ulariga e'tibor qildik. Ularning bu yerda umr guzaronlik qilayotgan hayot, umr, turmush tarziga
birov nazar tashladik. Bu yerlarda o'zbeklar havas qilsa arzigulik, hammasining yuzlarida tabassum, hammasining bolalari aqlli, bilimli. Ular O'zbekistondan ekanliklaridan men qalbimda ajib bir faxr va iftixor tuydim. Men ham imkon qadar Kanadadagi hayot tarzi haqida bularga gapirib berdim. Lekin baribir ko'rgan kechirganlarimizni siz aziz vatandoshlarga ham aytib berishni lozim topdim. Demak, Abdulla Oripov bejiz aytmagan. Amerika sihrli diyor, uxlar edi Kolumb ham hali, osmon ortin yoritdi ilk bor Beruniyning aql mash'ali, Kolumbda bor alamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Bu she'rning satrlarining zamirida yashirilgan olam olam ma'nolarni kim qanday tushunsa o'ziga dono fikriga havola. Men muhojirotdagi o'zbek jurnalisti sizga bugun Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'rgan kechirganlarimni sarhisob qilib hikoya qilib berdim. Demak, ertaga bizda hozir soat tungi soat 12 bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Filadelfiya shahrida 10:12 bo'ldi. O'zbekistonda esa chorshanba tongi otdi. 24-oktyabr ertalab soat 10:09 bo'ldi. Chorshanba kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar.